Evet, buyurun şey. İsmail Eva Sinan. İsmail Eva Sinan. Sinan. Değil mi efendim? Yeni bana ne kadar da bu sorular olsa sizler düşünmeken sorular olsa biraz yapsın mı? Bugünkü mevzuyumuz Özbek leksikası ve Oz ve Ozlaşken katlam leksimalarının işletiliş dairesi, diyalektizm, kesipunar leksimaları, jargon, argonlar, vulgar birlikler mevzu. Leksikler, jargonlar, argonlar, vulgar birlikler mevzu. Yok, beşte hareket edemez. Malum ki Özbek halkı davranlar mobayda başka zara bulgen halklarının tülge malum derecede Oz tasını otkezmeye konmaya. Ozlara tasın nakitesi, bahçe dillerinin bölümleri, faaliyetikler, leksikoloji, gramat, detaylıklar, organizke yüzdürede. Dildagi o'zgarishlar va rivojlanishlar tilning leksikasida kuchli bo'ladi. O'zbek xalqi qardosh bo'lmagan tojiklar bilan qadimdan aloqa olib borgan. Shuningdek, tarixiy sabablarga ko'ra arab, ruslar bilan ham aloqada bo'lgan. Hozirgi o'zbek, hozirgi davrga kelib bir qancha xorijiy davlatlar bilan do'stona aloqa o'rnatib kelmoqda. Bular o'zbek leksikasida ko'plab so'zlarni o'zlashtirishiga sabab bo'lmoqda. Olimlarning ya'ni javobxonlik fikricha, hozirgi o'zbek leksikasi tarixiy jihatdan o'z qatlamida o'sha umumturkiy so'zlar, ya'ni o'zbekcha so'zlar kiradi. Bular umumturkiy so'zlar ko'pchilik turkiy xalqlar tilida qo'llaniladigan barcha tillar uchun umumiy bo'lgan so'zlar umumturkiy so'zlar deyiladi. Bu so'zlar farqli qabilalarning yo'q qo'shilishi, yo'q ajralish natijasida yuzaga keladi va hozirgi turkiy xalqlar deb nomlanadigan kishilar tilida mansub hisoblanadi. Bulardan Oltoy tillar oilasi turkiy guruhida, ya'ni turkumizga 24 til o'zbek, qozoq, uyg'ur belgi xususiyatini, miqdorini, harakat tuyg'ularini bildiradigan so'zlar kiradi. Kishi, oyoq, qo'l, bosh, qizil, ko'k, yashil, oq, 1, 2, 3, kel, qo'l, o'tir, yaxshi, yomon, sen, u, biz, sizlar, sekin-sekin, tez kabi so'zlar o'z qatlamiga kiradi. O'zlashgan qatlam so'zlar esa hozirgi o'zbek adabiyotining lug'at tarkibini tarixiy sabablarga ko'ra boshqa tildan ko'plab so'zlar kirib kelgan, ya'ni o'zbek tilidan boshqa tillardan kirib kelgan so'zlar o'zlashgan so'zlar hisoblanadi. Ya'ni bular adabiy tilda olinma so'zlar ham deb yuritiladi. O'zlashma so'zlar uyg'ur, tojik, arab, rus, nemis, fransuz, ispan, ingliz va boshqa tillarga oid o'zbek tilidagi fransuz tilidan safsata degan ma'noni anglatadi. Bu atama biror ijtimoiy guruhning o'ziga xos leksimasi, fonetikasi, grammatikasi bilan umumturkiy so'zlashuv tili mahalliy dialektlardan farq qiladigan til hisoblanadi. Jargonlar muayyan jargonlar kuchli rivojlangan va aniq terminlarga ega biror kasb tili bilan almashtirsa bo'ladi. Jargonlar ham leksik va uslubiy jihatdan tezda o'rganuvchan, barqaror bo'lmaydi. Yoshlar orasida ketdim o'rniga sirpandim, pul o'rnida soqqa, dollar o'rnida pulga, san'atkorlar orasida xizmat uchun tillarda so'zlashuvchi xalqlarning vakillarini bir-birlaridan aloqa qilishlari yoki turli xalq vakillarini yig'ishda yig'iladigan joylarda ko'p uchraydi. Bulardan ikkinchisi argonlar hisoblanadi. Argonlar ayrim professional, ya'ni sotsial guruhlarning o'ziga xosligidir. Argonlar bilan bir necha til unsurlaridan iborat qorishiq, ya'ni ko'p hollarda boshqalarga tushunarsiz nutq turida namoyon bo'ladi. Argonlarda nutq egalarining qiziqishlari, mashg'ulotlari, yoshi teng hamda mos bo'lgan, tor doiraga mansub bo'lgan va bir-biriga tushunarli bo'lgan so'zlardir. Ular umumxalq tiliga mansub so'zlar bo'lsa-da, ammo ko'pchilik tushunarli emas. Shu jihatdan argonlarga o'xshab ketadi. Argonlar o'z ichida ikki maqsadni qamrab oladi. Bular kommunikatsiya, ya'ni predmet siri tushunish va ikkinchisi o'zini boshqalardan ajratib ko'rsatish hisoblanadi. O'zbek tilida so'zlar ikki guruhga ajratiladi. Ishlatish doirasi chegaralangan so'zlar va ishlatish doirasi chegaralanmagan so'zlarga bo'linadi. O'zbek tilida lug'at tarkibi asosiy ishlatilish doirasi chegaralanmagan leksemalardan tashkil etadi. O'zbek tilida gaplashuvchilar barcha kishilar tilida qo'llaniladigan so'zlar ishlatilish doirasi chegaralanmagan leksemalar hisoblanadi. Ishlatilish doirasi chegaralanmagan leksemalar yashash joyi, kasb hunari, jinsi, madaniyat sivilizatsiyasida qat'iy nazar barcha o'zbek millatiga keyingi safar boshqalar uchun aytib o'tganimizda tantimat ishlaganda arpa qo'ni
açık rakamda olsun da şartları atabilir. Kor, keş, dor, gel, zoda, sor, gor, gır, boz, paras, hona, goy, no, be, dor, bod, bon. Singer yasalçı afikslar ham kırıp gelgen. Arapça sözler bir eser. Kundalik hayatımızın cüdeyen kop takılanırken kitap, maktab, halk, mağarır, şair, mana, ilham, tanqid, keş, hayat, hakikat, sof, hurmat, musobaqa, qonun, san'at, sanoat va boshqa misol qilib keltirishimiz mumkin. Rus va boshqa xorijiy tillardan o'zlashgan so'zlarga esa brigada, zveno, agronom, agrotexnik. Hozirda turkiy xalqlarda nomlanadigan kishilar tiliga mansub so'zlar bularga kiradi. Oltoy tillar oilasining turkiy guruhi turkumida 24 til. Ular o'zbek, qozoq, uyg'ur, boshqir, qirg'iz, qoraqalpoq, turkman, ozarbayjon, no'g'on, tatar, chuvash, yoqut, tuva, shor, qo'noq, shu kabi tillar mavjud hisoblanadi. O'zlashgan qatlamga to'xtaladigan bo'lsak, tilimizning yetadi. Ular quyidagi tillardan tarixning eng qadimgi bosqichlarida o'zlashtirilgan hisoblanadi. Hind tilidan o'zlashgan so'zlar barcha, bibi, paysa, tovus, chaqmoq kabilar misol bo'ladi. Xitoy tilidan o'zlashgan so'zlarga esa choy, lag'mon, shiypon kabi so'zlar misol bo'ladi. Qadimgi yunon tilidan o'zlashgan so'zlarga iqlim, o'zlashgan so'zlar tashkil qiladi. Demak, o'zbekcha so'zlar o'zbek tili sharoitida o'zbek tili va boshqa til elementlari asosida yaratilgan so'zlarga o'zbekcha so'zlar deyiladi. O'zbekcha so'zlar o'zbek tilining o'z ichki imkoniyatlari asosida, o'z qonuniyatlari asosida yaratiladi. Bunda quyidagi holatlarni kuzatish mumkin. Birinchisi, asl o'zbekcha so'zlarga shu tildagi so'z yasovchi qo'shimchalar qo'shish yordamida hosil qilinadi. Masalan, terimchisiz olib qaraydigan bo'lsak, ter plus im plus chi tarzida yasaladi. Yoki bolalar so'ziga qaraydigan bo'lsak, bola va larcha qo'shimchasi so'zlarga rahbarlik, hurmatlik, shifolamoq, nifoqchi va nomusli kabi so'zlar misol bo'ladi. Ruscha internatsional so'zlarga esa sportchi, razvedkachi, betonlamoq, ekskavatorchi kabi so'zlar misol bo'ladi. Boshqa tillardan kirgan yasovchi qo'shimchalar yordamida degressivni olib qaraydigan bo'lsak, degressivni qozon, ovoz, kishi va boshqa cho'yan asboblarni yuvchi usta degan ma'noni anglatadi. Bu ya'ni usta kasbiga xos bo'lgan aynan bir hunarga oid so'z hisoblanadi. Kavshar esa metal buyum, detal va shu kabilarni bir-biriga ulashtirib ishlatiladigan qotishma hisoblanadi. Bundan tashqari, tarixiy sabablarga ko'ra boshqa tillardan ko'plab so'zlar kirib kelgan. O'zbek tiliga boshqa tillardan kirib kelgan so'zlar o'zlashgan so'zlar, ya'ni olinma so'zlar deb ham yuritiladi. O'zlashgan so'zlar uyg'ur, tojik, arab, rus, nemis, fransuz, ispan, ingliz va boshqa tillar ham kiradi. O'zbek tiliga boshqa tillardan kirib kelgan so'zlarni quyidagi qatlamlarga bo'lish mumkin. Birinchidan, sojikcha so'zlar: osmon, oftob, bahor, baho, barg, daraxt, miroq, dasta, bemor, g'isht, dasht, xonadon, shogird, xaridor, mard, kam, chala, balki, agar, ham kabi so'zlar kirish mumkin. Ikkinchidan, arab tilidan o'zlashgan so'zlar: arabcha so'zlar o'zbek tili leksikasi, fonetikasi va grammatikasi bilan umumiy so'zlashuv tili va mahalliy dialektdan farqlanadigan til hisoblanadi. Jargon muayyan ijtimoiy muhitda yuzaga keladi va shular manfaatiga xizmat qiladi. Misol uchun, talabalar, harbiy xizmatchilar, turli kasb mashg'ulot egalari orasidagi jargonlarni aytish mumkin. Bunday jargonlarni kuchli xizmat uchun haq olmaslik o'rnida tom suvi, pul o'rnida yakan va hokazolarni misol keltirish mumkin. Jargonlar turli tillarda xalqlar vakillarining bir-birlari bilan aloqa qilishida yoki yuzaga kelgan bo'lsa, deyarli faqat shu guruh vakillari uchun tushunarli bo'ladi. Shu toifadagilarning vaziyat, sharoit va taqozosiga ko'ra boshqalardan yashirib turadigan maqsadlariga xizmat qiladi. Avgolar bular kirib ketishidan o'zlashiga sabab bo'lgan. Demak, hozirgi o'zbek tili leksikasi tarixiy jihatdan ikki qatlamga ajratiladi. Ulardan birinchisi o'z qatlam, ikkinchisi esa o'zlashgan qatlam hisoblanadi. O'z qatlam. O'z qatlamga umumturkiy so'zlar va o'zbekcha so'zlar kiradi. Umumturkiy so'zlar deganda ko'pchilik turkum xalqlar tilida qo'llaniladigan, barcha turkiy tillar uchun umumiy bo'lgan so'zlar
Türkçe sözler deyilerek. Demek bu sözler Türkiye kabilelerinin göz koşuluşuya, göz acılaşı neticesi yüzeye geliyor. Hazırda Türkiye halkları bir bulunurken kişiler türüyeceğim açık sözlerdir. Demek oldu öyle ben oylasın Türkiye grubu da Bramski 24'tadır mevcut olmayan burada. Özbek, Kozor, Uyghur, Boşver, Kırgız, Karakalpok, Türkman, Azerbaycan, Maday, Tatar, Çubaş, Yokur, Kutlar, Şor, Karayin, Kozor. Tabii ki şunlar bir sözler mevcut edilmem, muhak türden farklılar. Rol, iştimai toyfa ruhlar, mesela dalonlar, sporçiler, talabalar, oğrular, zahoygezolar deyip rezimatlarını sokup oruşumuz mümkün. Demek vulgarizmler, tümde mevcut bugün barca su, kışta, kalış sözler vulgarizmlerine misal bulur. Bunlardan okuyamayanı başardır. Bunda rol, iştimai ruhun uzunca hız, lirsikası, fonetikası ve gramatikası bulan mum sözlaşı tülü ve mahalli direktlerden farklılar gendirilir. Cevabın müeyyen iştimai muhtu izin kikiler başlayan manfaatliğe hizmet kurarlık. Mesela, talabalar, hadbi hizmetçiler, hibri kez maşgol edilir orasındaki cevabın sözlerdir. Bunda cevabınlarla kuşuyla başlayan. Kısımaları cevabın, akbar, vurgar, dedikler. Bu ayet bunu gendi ki, tığlı tarafı yakaladıkken bu sözlerdir. Özbek halkı malum, en kadimi Türkli uruguları, kabirlerden özü çıkan ki, içeri koşak. Boshqa xalqlarning aralashuvi masalan mo'g'ul, rus, arab xalqlarning istiqbollari, qozoq, qirg'iz, turkman, tojik xalqlari bilan qo'shnichilik munosabatlari ham o'zbek tili taraqqiyotiga jiddiy ta'sir o'tkazgan. Bundan ayniqsa o'sha turkiy arab, o'zbek arab, o'zbek tojik, o'zbek qozoq, o'zbek qirg'iz, o'zbek turkman bilingizmi? Pul biletib aytganda biz ikkita yirik qatlamga o'z qatlam va o'zlashgan qatlamlarga bo'lamiz. Bunda oladigan bo'lsak o'z qatlam o'zbek tili leksikasining umum turkiy va so'm o'zbek so'zlaridan iborat qismlarga bo'linadi. Birinchisi umum turkiy so'zlar o'zbek tili leksikasining eng qadimgi lug'aviy birliklaridir. Bular o'sha ularning aksariyati hozirgi qozoq, qirg'iz, turkman, ozarbayjon tillarida ham saqlanib qolgan. Masalan, o'sha bosh so'zini oladigan bo'lsak, bosh o'zbekchada bas, o'ziga xos fonetik va semantik belgilari bor. Birinchi fonetik belgilarga to'xtaladigan bo'lsak, birinchidan so'zlarning ko'pchiligi bir yoki ikki bo'g'inli bo'ladi. Ya'ni bir bo'g'inli qoz, ko'z, bosh, tosh, uch, bir kabi. Ikki bo'g'inlilar 2, 6, 6, 7, 8, 10 kabilar. 3 bo'g'inli so'zlar juda ham kam uchraydi. Bulardan qo'g'oshin, qumursqa 20 kabi so'zlarni misol keltirsak bo'ladi. Ikkinchi misolimiz so'z yoki bo'g'in boshida undosh tovushlar qatorlashib bo'g'inda bosh yopiq ota ona va to'da yopiq oltin kumush sigir strukturali bo'ladi. İkinci bo'g'in hech qachon unli bilan boshlamaydi. Boshlamaydi, ammo unli bilan tugash holatlari keng tarqalgan. Masalan, 2, 7, bola, ashra, bolta kabi so'zlar. So'z tarkibida 2 unli yonma-yon kelmaydi. Qolamaydi. So'z o'zbek so'zlariga keladigan bo'lsak, bular o'zbekning o'zida yashirgan leksemalar. Bular o'z qatlamining ikkinchi nisbatan yangi qismini tashkil qiladi. Bunday leksemaning bunda esas şey quyidagi turlar mavjud. Semantik so'z o'zlashtirishni ko'proq quyidagi olimlar sabab bo'lgan degan joyga e'tibor beramiz. Qani birinchisi Char versiyasining imperialistik siyosati. Unda nima tushunasan bu yerda? Nima aytib turasan? O'sha Char versiyasining imperialistik siyosatini oladigan bo'lsak, o'sha bizning hudud va qo'shni hududlarni bosib olganda bevosita birinchi o'rinda o'sha rus tilini rus xalqlarini, dehqonlarni bizga ko'chirib keladi. Qaysi yillar? Char versiyasi oladigan bo'lsak, 17 asrdan boshlanadi. Bir de sabah oraya dönün. Arkadaşlar, jargonlar, argolar,
jaleplar va vulgarizmlar ham uchrab turadi. Lekin bir narsa aniq aytishimiz mumkinki, bu adabiy tilimizga aloqasi bo'lmagan va ancha holatda ham tasavvur qilib bo'lmaydi bularni. O'zbekcha o'zak va o'zlashma qo'shimchalardan hosil bo'lgan so'zlarga misol qilib keltirishimiz mumkinki, boshqa tillardan kirib kelgan qo'shimcha, masalan, xona, tug'ruxona, so'rovnoma, ya'ni bu fors-tojik tilidan kirib kelgan, boshqa tillardan kirib kelgan o'zak va yasovchi qo'shimchalardan tilshunos, madadkor, mehnatkash, vagonsiz, ilmiy, gazetxon, qayd etilgan tillar hisobga boyib boradi. Bundan tashqari, tilimizning lug'at tarkibida boshqa xalqlar tilidan kirib kelgan so'zlar ham mavjud. Bular o'zlashma so'zlar deyiladi. Bunday so'zlar tilning lug'at boyligidagi o'zlashma qatlamini tashkil etadi. Ulardan quyidagi tillardan tarixning eng qadimgi bosqichlaridan o'zlashtirilgan. Ya'ni bilamizki, asosan arab va fors tojik va rus tili orqali boshqa xorijiy tillardan baynalminal bo'lib bizning tilimizga kirib kelgan. Va bundan tashqari ko'p notanish bo'lishi mumkin. Ya'niki, xil tilidan o'zlashgan so'zlar barcha, bibi, paysa, qovuz, chaqmoq. Xitoy tilidan esa choy, lag'mon, shifon. Qadimgi yunon tilidan, shuningdek, lug'at boyligining ma'lum bir qismi o'zbek tilining milliy tarixiy taraqqiyoti jarayonida tilning ichki imkoniyatlari, o'ziga xos qonun-qoidalar va boshqalar hisobga boyib, yangilanib bormoqda va bu jarayon davom etib ketaveradi. Ya'ni xalq mavjud ekan, bu jarayon takrorlanib, boyib, yuksalib boraveradi. O'z qatlam deganda, aslan shu tildagi bo'lgan leksemalar va shular asosidagi yasalishlar, shuningdek, o'z affiksi bilan boshqa til leksemalardan yasalishlar tushuniladi. O'zbek tili lug'at boyligidagi eng qadimgi qism leksemalarning asosini bosh, ko'z, qosh kabi bir bo'g'ini tub leksemalar tashkil qiladi. Bulardan tashqari, o'zbek tili lug'at boyligida umum turkiy qatlamda ona, bola, bobo kabi ikki bo'g'ini tub leksemalar ham anchagina uchraydi. Hozirgi o'zbek tili lug'at boyligida ko'pchilik turkiy tillar uchun umumiy bo'lgan qismdan tashqari, o'zbek tilining o'z mustaqil taraqqiyot natijasida paydo bo'lgan qism ham mavjud. Buni bir tomondan o'zbek tili traktorchi leksema yasash asosi boshqa til leksemasi yasovchi qo'shimchaga xos bo'lgan qo'shimcha ham leksema hosil qilish uchraydi. Masalan, bebosh, beish, bilimdon kabilar shu yo'l bilan yasalgan hisoblanadi. O'zlashgan qatlamga xos leksemalarni o'z qatlam leksemalariga olgan holda ikki yuritiladi. Tovush tuzilish jihatidan o'z qatlamga xos leksemalarning asosiy belgilari deb quyidagilarni ko'rsatish mumkin. Birinchidan, o'zbek tilida tub leksemalar asosan bir leksemalar r, l, v, x harflari bilan boshlanmaydi. O'zbekcha leksemalarda j simvoluvchi tovushi va h bo'g'iz tovushi qatnashmaydi. Leksemalarning oxiri e, u tovushi bilan tugamaydi. Ayrim undov va tasvir birliklaridan tashqari, birinchi bo'g'indan keyingi bo'g'iz ovoz tovushi bilan boshlanmaydi. Leksema boshlanishida ko'pincha leksema oxirida ham ikki va undan ortiq konsonant qatorasiga kelmaydi. Oz, uz, ol so'zlari esa bundan mustasno hisoblanadi. Urg'u leksema shaklining odatda oxirgi bo'g'iniga tushadi. Yuqoridagi holatlarning aksi o'zlashgan leksemalarning asosiy belgilari deb qaralishi mumkin. Leksema